Ay, tovuqlar nima qilasiz? Tovuqlar emlatib kelay. Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, A, tovuqlar qani? земля в иллюминаторе. Tovuqlar kasal ekan, 10 kun lecheniya olishga qoldi. Aldamang, siz aldayapsiz. Ularni sotib ichib kelyapsiz. Alkash. Yo'q, ichganim yo'q. Ishonmayapsanmi, ichganim yo'q. Aka, to'g'risi qarzga bera olmayman. Bermaysan, a? Yo'q. Aka, bu tilla emas, 15 minglik bijuteriya-ku. Bo'lmasa 15 minglik arog'ingdan ber. Uzugimni qayerga qo'ydim ekan, e? Uzugimni ko'rmadingizmi? Topolmayapman. Yo'q. Uzugimni yo'qotib qo'ydimmi deyman-da. Nima qilyapsiz? Uzugingni qidirishyapman. Hey, hey, to'xtang, nima olib ketyapsiz? Musirlar tashlab kelay. Qani qanaqa musur ekan? Ko'rsating qani. Tilbe, yo, kim solib qo'ydi buni? Kim? Unaqa tuhmat qilmanglar. Aka, bu ichkilik yaxshi emas, xonavayron qiladi sizni bir kun. Lekin erkak kishi ichib turish kerak. Mol qani? Ey, menga qara, alkash, mol qani? Shuni ham sotib yo'q qildingmi? O'zi bittagina molimiz bor edi. Sut qatig'ini ichib zo'rg'a kun ko'rayotgandik-ku. Stop! Men nima uchun ichaman bilasanmi? Yo, men nima uchun ichaman bilasanmi? Molni nechta ariqqa almashdingiz? Ikkita. Водка, пиво, водка, пиво, под конец корпоратива.